navbatchilik qismi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati poytaxtda sodir etilgan yirik o'g'irlik jinoyatlari haqida batafsil ma'lumot berdi. Navbatchilik qismi ko'rsatuvi uchun tayyorlangan maxsus lavha shu haqda. O'g'irlik qadimdan og'ir va sharmandali jinoyat deb ta'kidlangan. Ochiqligini va kalit ichidaligini ko'rdim. Televizor apparati o'shani adolga so'rab, eshik orqali chiqib ketdim. Shu qolgan paketda pul bor ekan. 8 million so'm pulni o'g'irlagan. Voy ablah. O'zimizniki bo'la turib, o'zimiznikini o'g'irlaysanmi? Men. Boqaq, ha? Sol. Xalqimiz birovning haqqi deb hattoki devor osha osilib turgan daraxt shoxini sindirib tushga ulamagan. Taklif qilinmagan joyga bormagan, izn so'ramasdan kirmagan. Dasturxondan hech narsani farzand nabiralariga ilinmagan. Lekin bugungi kunga kelib o'zganing haqqidan qo'rqish o'rniga tap tortmay, aldo yo'li bilan birovning molini tortib olishgacha, sheriklarga xiyonat qilishgacha yetib borishyapti. Tahlillarimizda aniq misollar bilan boshlasak, 1996-yilda tug'ilgan Umid ismli shaxs 2020-yil 5-oktyabr kuni taxminan soat 24:00 atrofida Uchtepa tumani 11-mavzeda joylashgan xonadonlarning biriga shaxta quvuri orqali kirib, u yerdan moddiy buyumlar va maishiy texnikalarni o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Jabrlanuvchiga jami 17 million 500 ming so'mlik zarar yetkazgan. Tergov bo'limining ma'lum qilishicha u yana jinoiy harakatlarini davom ettiradi. 13-oktyabr tongi soat 6:30larda Uchtepa tumani 14-mavzeda joylashgan do'konga kirib, u yerdan kiyim-kechaklar o'g'irlab, jabrlanuvchiga jami 11 million 200 ming so'm zarar yetkazgan. Bundan tashqari, Umidjon ismli shaxs Uchtepa tumani 14-mavze 1A uyida joylashgan Omad MCJ'ga qarashli dorixonaga ham o'g'irlikka tushgani aniqlangan. Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor vakillari tomonidan olib borilgan chora-tadbirlar natijasida mazkur jinoyatda gumonlanayotgan shaxs Sergeli tumanida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Dastlabki tergovda to'plangan hujjatlarga ko'ra, Umid ismli shaxs 2016-yilda o'g'irlik jinoyatini sodir etgan va unga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Zangiota tumani sudi tomonidan 5 yil 6 oy muddatga jazo tayinlangan. Ammo o'ziga yetarli xulosa chiqarmagan Umid jinoyat ko'chasiga yana kirdi. Taksi qarzganda taksi pulga berishim kerak. Men shaxta orqali tavakkal joyga kirdim, attika bor ekan. 30 ming so'm mayda pul bor ekan, puli boshqa narsa yo'q ekan. Keyin dorilarni oldim. Dorilar jamlanmasdan qimmatlarini yig'ib oldimdan keyin paketga solib chiqib ketdim. Qarz bilan tanishimga turib tursin deb berdim. Ha, pushaymanmi, masalan, seni muzlashim kerak. Shu yerda to'yini qilaman deganda. To'yini ko'rolmayman. O'tgan safar opam to'yini ko'rolmadi. Yarim kechada sheriklaring bilan kelgansan, boy otamni sheriklaring bilan tunagansan, pulni qayerga yashirganini sen bilasan, sen! Ha, baba! Boy otamdan so'zim, xokirdam o'ldirdim, eshakdam o'ldirdim, imomdam o'ldirdim, chiqolyapti meni kasam, shunda akam sariyam o'ldiraman! Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga tezkor xabar kelib tushdi. Unda avtomobildan pul o'g'irlanganligi yuzasidan ma'lum qilingan. Jabrlanuvchi o'z murojaatida avtomobili eshiklari qulf holatda bo'lganligini aytgan. Voqea joyiga chiqqan tezkor tergov guruhi a'zolari dastlabki surishtiruvlar olib borishdi. Natijada 1974-yilda tug'ilgan Ruslan qo'lga olingan va mazkur jinoyat ishida gumonlanuvchi sifatida tergovga jalb qilingan. Jinoyat ishini o'z yurtiga olgan tergovchining ma'lum qilishicha, Ruslan 2015-yilda jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tumani sudi tomonidan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan aybli deb topilib, 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Qanaqa tartibda ochdingiz? Qo'porib, simitarni. Simitarni, keyin u qo'porgan narsangiz nima qildingiz? O'zida qolgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
O'g'irlik va shunga o'xshash jinoyatlarni oldini olish uchun nima qilish kerak? Jabrlanuvchiga aylangan fuqarolarning qaysidir ma'noda sharoit yaratib berish ham o'g'irlik sodir etilishiga sabab bo'ladi. Buyumlarni ochiq holatda qoldirish, mulkka nisbatan e'tiborsiz bo'lish jinoyat sodir etish niyatida yurganlarning e'tiborini tortadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan boshqa davlat tashkilotlari bilan hamkorlikda poytaxt tumanlarida aholi vakillari, ayniqsa yoshlar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Yashnobod tumanida joylashgan Texnoparkda tashkil etildi. Unda yaqinda korxonalarning birida sodir etilgan o'g'irlik jinoyati muhokama qilindi. Ma'lum bo'lishicha, G'ulom, O'ral va Dilshod ismli shaxslar o'g'irlik orqali 65 milliondan ortiq zarar yetkazishgan. Yig'ilgan yoshlarga mazkur holat yuzasidan atroflicha ma'lumot berilib, o'g'irlik jinoyatining og'ir oqibatlari haqida ta'kidlab o'tildi. Xulosa qilib aytishimiz mumkinki, arzimagan qoyu havas, moddiy boyliklar bir necha yil panjara ortida o'tirishga arzimaydi. Siz ham o'z buyumlaringizga e'tiborli bo'ling. Mahallangizda shubhali shaxslar uchrasa, profilaktik inspektoringizga yoki bo'lmasam 102 raqamiga ma'lum qiling. Unutmang, yurt tinchligiga barchamiz birdek mas'ulmiz.